koyma şuna, yakışı mısın dişerdi, çakmalı yakışı mısın dişerdi. Yöltür koygen joyu yok, makul kellim anya, şunun için ben oluşken niyat kıldım. Gaz koygen mi siz? İşte gaz koygen. Gazda kinalma yaptı? Yok, yürüttü hazır. Perevallı da yürüsüler mi? Birinci teknikanı ogan odam, ikinci teknikanı nime yavattı, o şu teknikadan razı. Şu maşinalar teyiden şamal ötüp, şu menzile aman yasam baralı. Şu hammaga şu China Motors'tan oluşlarını tavsiye kılaman. Tayyor olasız birden işletasız. China Motors'ke işlerine ruvaz yollarımız bu zaman. Allah Allah. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun yana bitta texnikamizni Qashqadaryo viloyati Kitob tumaniga Ravshan akamizga topshirmoqdamiz. Xolisa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ravshan aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Texnikani Ravshan aka ko'rib oldingiz hozir. Sizga yoqdimi? Qanaqa qulayliklari, qanaqa kamchiliklari bor? Shu haqda o'zingiz ikki og'iz fikringiz aytib o'tsangiz. Texnikani ko'rib oldik. Menga ko'p kishi shu 7.5 metrlik yangi chiqqanidan tavsiya qilishganida kelib, men ko'rib oldim, haqiqatdan ham bu nima o'zgarishlar kiritilgan bo'lsa, hammasi bor. Kabinada 3ta sedina deyilgan, o'sha 3ta sedinasi, avtonomkasi bor. Shoferlar uchun ancha qulaylik beradi, bu avtonomkasi yaratilgan. Sovuq kunlarda. Keyin mana bu bortiga obshipkasi, zavodchiga obshipka qilingan. Keyin rezina qo'yilgan, o'shalar hammasi qilinganda, ancha mana balonlari ham mehki balonlar qo'yilgan. Hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari, biz oldingi obzorlarimizda ham aytib o'tganimizdek, 7.5 metrli variantni, usulini variant, ya'ni bular hozir mijozimiz aytib o'tganlardek, o'sha ramalar orasiga rezinalar qo'yilgan, orqa bortiga fortichkalar qo'yilgan, ichi obshivka qilingan, avtonomkasi bor, zavodskoy va o'rtada uchinchi misol uchun xodimingiz bo'ladimi, sherigingiz bo'ladimi, uchinchi odam uchun o'rtaga ham sedena qo'yilgan, yana bitta. Demak, xohlasa oldingi olgan odamlar baribir o'sha o'zligi usulit qilishardi, ramal orasiga rezinalar qo'yishardi, ichini obshivka qilishardi. Bu narsalarni endi tayyor qiling. Tayyor. Xudo xohlasa o'zingizlarni xizmatingizlar uchun, korxonangizlar uchun bemalol foydalansangizlar bo'ladi. Ha, shunday. Qolganlarga ham tavsiya berasizmi China Motors'dan olishni? Men hammaga shu China Motors'dan olishlarini tavsiya qilaman. Tayyor olasiz, birdan ishlatasiz. Xolisa, rahmat Ravshan aka, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Yana xudo xolisa, korxonangiz bundan ham rivojlanib kelib, ketib yana ko'proq texnikalar olib qolishingizni tilab qolamiz. Rahmat. Charchamanglar, sog' bo'ling. Mayli. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, navbatdagi texnikalarni yana o'z egalariga topshirmoqdamiz. Bu texnikalarimiz ham Qashqadaryo viloyati Kitob tumaniga yo'l olmoqda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Bularni hozir fikrlarini olganimizda aytdilarki, oldin o'zlari ham 9 metrli chakma olgan ekanlar, hozir yana ikkinchisini ham oldilar va uchinchisini ham 7.5 metrli usulini variantini o'z ukalariga tavsiya qilganlar. Ular ham yana hozir o'yotdilar texnika. Endi aka bitta narsani so'ramoqchiman. Ko'pchilik bizga aytishadi, Xitoyga texnikalari yaxshi emas deyishadi. Shu mana siz bir marta olgansiz, ikkinchisini ham olasiz va yana ukangizga ham tavsiya qilgansiz. Nima uchun tavsiya qildi? Sizga yoqdimi shu texnika? Sizni qattadir uyaltirib qo'ymadimi? Yo'q, hozircha menga ham uyaltirib qo'ygan joyi yo'q, ma'qul keldi menga, shuning uchun men olishga niyat qildim. Shu mana ikkinchisini ham olayapman. Demak, sizga yoqdi, ishingizga yarayapti bemalol. Gaz qo'yganmisiz? Gaz qo'ygan. Gazni qiynalmayapti? Yo'q, yuribdi hozir. Perevallida yurasizlarmi? Perevallidan yuraman. Qiynalmayapti perevallida. Akajon, hozir gaz haqida sizdan so'radim. Gazni qiynalmayapti dedingiz. Gazni qaysi joyda qo'ydirgansiz? O'zimiz servis xizmatida qo'ydirganmiz, China Motors'kida. China Motors servisiga qo'ydirganman, Narzilo degan yigitga. Narzilo aka o'zlari qo'yib berganlar. O'zi qo'yib bergan. Demak, gazni qiynalmadingiz. Bularga ham hozir Narzilo aka aytdilar. Tavsiya qilayapmanki, Narzilo'ga qo'ydirishdi. Bularga ham qo'ydirmoqchisiz hozir. Demak, gazdan qiynalmadingiz, muammo yo'q. Yo'q. Yana qo'ydirmoqchisiz. Yana qo'ydirayman, o'sha Narzilo'ga. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Gazda misol uchun bir xil aytadi, boya aytdim-ku.
Xitoy mashinasi yaxshi emas deyishadi. I plus yana gaz qo'ydirsa, gazda umuman o'lib qoladi, perevallarda yurmaydi deyishadi. Endi hozircha xudoga shukr yurib turibdi. Hozircha yaxshi. Turibdi, yaxshi. Bo'ldi, rahmat. Demak, qolganlarga misol uchun gazdan qiynalayotganlarga ham tavsiya qilamanki, shu narsalarga qo'ydirishdi. O'zimiz servis xizmatidan Arzullokaga tavsiya qilasiz. Rahmat aka, kattakon, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Charchamang, salomat bo'ling. Mana bugun navbatdagi chaqmalarimiz Qashqadaryoga, Kitob tumaniga ketyapti. Arson akamizga i Begim Qul akamizga. Arson aka, muborak bo'lsin. Rahmat. Muborak bo'lsin. Rahmat. Arson aka. Rahmat. Kompaniyaga bir ikki og'iz fikrlaringiz. Kompaniyaga fikrlarim yaxshi. Mana kompaniyani bundan keyin ham kelajaklariga Allohim omad bersin, ishlariga baraka bersin. Bardavom bo'lsin. Hammamiz sog'-salomat bo'laylik, doimo ishlari bardavom bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kunlaringiz. Rahmat. Hurmatli obunachilar va kuzatuvchilarimiz, mana ko'rdinglar, mijozlarning o'zini fikrini ham eshitdinglar. Bir xil negativlar bo'ladi, har doim kommentariyalarda o'zingizlar ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. Xitoy mashinasi yaxshi emas deyishadi, chakmanlar yaxshi emas deyishadi, gaz tushmaydi deyishadi, perevallarda qiynaladi deyishadi. Mana mijozlarning o'zini fikrini eshitdik, o'zligi fikr bildirishdi. Ya'ni qanaqaki birinchi texnikani olgan odam ikkinchi texnikani nimaga olyapti? U o'sha texnikadan rozi. Yaxshi kunlarga xizmat qilyapti. Agar o'sha texnikadan norozi bo'lganda, ikkinchi, uchinchi texnikalarni olmas edi. Va gaz masalasida ham gaz qo'ydirganlar o'zlarining etishlari bo'yicha perevallarda ham bemalol yuribdilar, qiynalmayaptilar. Shuning uchun hurmatli kuzatuvchilar, kimga shunaqangi texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldirilgan, bemalol aloqaga chiqib gaz xizmati bo'yicha ham, texnikalarni xarid qilish bo'yicha ham to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Navbatdagi barakali texnikamizni yana bir baxtli mijozimiz Umurbek akaga Xorazmga yo'l olyapti. Chakman L3900 metrlik furgonimiz. Marhamat. Umurbek aka, assalomu alaykum. Hafta furgonlar muborak bo'lsin. Rahmat. Araba aka kalitlari. I arzimagan sovg'alar kompaniyamiz tomonidan. Urbek aka, kompaniyamizga o'z fikrlaringiz. Shu texnikani oldingiz. Kompaniya fikrimiz chaqma mashinani shu hamsiyalarimiz olib mahalladagilar haydayapmiz dedilar. Shunga qiziqib bizlar ham shu ina chaqma mashinasini oldik. Xudo xolasa yuk tashimiz, yuk olamiz degan fikrdamiz. Xudo xolasa shu bir yaxshi gullara minib, yaxshi gullarda o'ynab kulib, pul toptirib, yana bir xudoyim bir, yana bir sinov alalik qilman deb niyat qilib keldim. Bardavom bo'lsin aka. Muborak bo'lsin. Rahmat. Ishlaringizga omad. Rahmat. Amin. Yo'llarimiz bexatar bo'lib, shu mashinalar tagidan shamol o'tib, shu manzila omon eson boradi. Inshaalloh. Shu China Motors'ga ishlarni rivoj, yo'llarimiz bo'lsin. Alloh xohlasa.